Assalomu alaykum aziz muxlis. Kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi dasturimizda abituriyentlarni onlayn ro'yxatga olish muddatlari uzaytirildimi degan savolga javob berib o'tamiz. Dasturni boshlashdan avval kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, like tugmasini bosishni unutmang. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022-yil 13-iyuldagi birinchi son bayonaga muvofiq 2022-2023 o'quv yili qabulida abituriyentlarni onlayn ro'yxatga olish muddatlari uzaytirildi. Unga ko'ra 2022-2023 o'quv yili qabulida abituriyentlarni onlayn ro'yxatga olish 2022-yil 27-iyulga qadar, ya'ni 27-iyul kuni ham davom etadi. Chet tilidan kasbiy, ya'ni ijodiy imtihon o'tkaziladigan bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga ro'yxatga olish esa 17-iyulga qadar, ya'ni 17-iyul kuni ham amalga oshiriladi. Mazkur muddat davomida abituriyentlar o'z ma'lumotlarini o'zgartirishlari hamda chet tilidan milliy yoki xalqaro sertifikatga ega bo'ladigan bo'lsa, sertifikat ma'lumotlarini tizimga kiritishlari mumkin. Aziz muxlis, bizni kuzatishda davom eting. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr do'stlar.